Namangan shahar Odiljon hoji akamizni yangi Biroq nomli oti bilan Husniddin polvondan chiqqan ot omadlarni bersin. Husniddin polvonni tarbiyasi. Bargila pastki marraga chopasiz. Bir sarka yuqori marramizga chopasiz. Harakatingiz qilaverasiz. Ali Mo'g'onlik polvonlarimiz mahkam bo'lasiz. Ali Zoirbey polvon oxiriga mahkam bo'ling. Xon nomli oti bilan pastki marramizga bir gilamga tashlab kelyapti. Omadlarni bersin polvonlarimiz. Zoirbey polvon Mo'g'oldan Saidjon akamizni Xon nomli oti bilan bersin polvonlarimiz. Ali polvon mahkam bo'lasiz. Rashid Xo'ja Mingbuloq oxiriga mahkam bo'ling. Qani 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 polvon oz qoldi, harakat qilasiz. Omadlar.